Папочка! Привет, как дела? Voy, мамулька, лазит. Ой, ой, charchagansiz, ishlar bilan o'ynayman, qachon. Voy. Voy, o'ynayman, voy. Qani? Hamza, tez uyimga keling. Hozir uyimda qon to'kiladi. Нет, вот так делаешь. Вот. Hamsiya, o'g'lim sartarosh degandingiz-ku? Sartaroshda mana 3 yildan beri endi ko'raman-da buni. Папочка, я не sartarosh, я стилист, понятно? Stilist ekan. Блин, мамочка, это что такое? Men bugun sizni shunday красивая qilaman, adam bugun oqadilar. Mani yuragim ko'tarmaydi buni. Urib o'ldiraman hozir mana. Ay, to'xtang, hamsiya, urmang bachani. Ana shu urib urib o'zi bachani jilli qilgansiz. Urmang, yaxshi gap bilan tushuntirsa bo'ladi-ku bachaga. Manga qara, jiyan, sochingga qara, kiyimingga qara. Sanga shu yarashib o'tiribdimi? Erkak qilgan, мужик qilgan ish qilsang bo'ladi. Bor, sochingni oldir, yugur, yugur. Jonim, man даже kech qolayotganimda ham yugurmayman. Voy, yuzingizdan aylanay, sevishingizni ko'raylik. Hamsiya, sizni bachangizni mana ursam bo'ladi? Soling.